Assalomu alaykum hammaga. Mana Xitoydan yangi GAC ayollarimiz yetib keldi. Gibrid bular. 2025-yil, 18 disk keladi. Mashinamizni holati juda ham zo'r. Ichlari mana bunaqa тёмный salonlarda. Обдув, обогрев, massaj сиденья, monitorlar, панорамный tom, hamma narsasi bor. Mashinalarimizni kirligiga ahamiyat bermaysizlar, sizlarga Xudo xohlasa chiroyli qilib, мойка qilib, химчистка qilib, chiroyli topshiramiz qo'llaringizga. 360 gradus kameralari bor, hamma narsalari bor. Слепой zona, eshiklari ham ancha katta ochiladi. Kimga kerak bo'lsa, pastda nomerlar bor. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Juda zo'r mashina. O'zbekistonda reklamasiz o'zini o'zi ko'targan va hammani ishonchini oqlagan mashinalardan bittasi. Sizlarga ham bundan yaxshisi, bundan zo'rlari nasib qilsin.